Assalamu alaikum aziz dostlar, sizler bilen Zohid Yoldaşov. Bugünkü videomuz Andijon viloyati Palash tumani mol bozoridan bo'lgan. Bu videomuz xonadonlar bo'lgan. Bu videoda ham oxirigacha kuzatib boring. Video yoqsa albatta like bosib qo'yinglar. Do'stlaringizga ham podlik saqlashingizni so'raymiz. Agar kanalimizda mehmon bo'lsalaring, podpisatsiya degan tugmasini bosib, yonidagi qo'ng'iroqchani bosib qo'ysalaringiz, sizlarga har bitta videolarimiz borib turadi. Bugun hafta kuniga yakshanba, sanamiz 25 aprel. Qani bo'lsa videoni boshladik. Hunajon bozorida boshlab oldik. Bu hunajonimiz shved hunajoni ekan. Ana endi ayting. Ko'z to'rayman endi. Ha, yo'q. Ha, bo'ldi endi. Zohid. Zohid, zohid. Zohid. Buni 7 million bo'lib aytilyapti. Bozor qancha berdi? 6,5 milliongacha bozor pul beryapti. Hunajon, bir yoshdan o'tgan hunajon. Do'stlar, sog'ligingiz va sog'ligingiz o'z qo'lingizda. Hunajon bozorida boshlab oldik. Bu hunajonimiz yoshlari 1 yosh atrofida bo'lsa kerak. 6 million bo'lib aytilyapti. Novosi qo'ygancha endi bo'kilyapti. Optoga chiqmagan onlayn uni bag'i bo'kilaveradi. 4,5 milliongacha bozor pul beryapti bu hunajonga. Yoshlari 1 yoshga borib qolgan hunajon. Bo'yi 1,5 atrofida chiqadi. 4,5 milliongacha bozor pul beryapti. Hunajonimiz. Uni ham yoshi 8 va 9 oylik atrofida hunajon. 4,5 million bo'lib aytilyapti bu hunajon. Bir yarim million bo'lib aytilyapti. 4 million 100gacha bozor pul beryapti ekan bu hunajon. 4 million 100gacha bozor pul beryapti. Yoshlari 9 oylik, 8 oylik atrofida hunajon. Navbatdagi hunajonimiz. Bu hunajonimiz 5 million bo'lib aytilyapti ekan. Bu yana 8 oylik, 9 oylik atrofida hunajon. 4 million 300. 4 million 300, 4 million. 4 million 400gacha bozor pul beryapti ekan bu hunajonga. Yoshlari endi 9 oylik, 10 oylik atrofida chiqadi. Bo'ylari ham 1 metr atrofida chiqadi. 4 million 300, 4 million 400 deyilyapti. Bozor pul beryapti. Navbatdagi hunajonimiz 1 yosh atrofidagi hunajon bu. 6 million bo'lib aytilyapti ekan. 5 million 200 bozor pul beryapti hunajonga. 5 million 200 gacha bozor pul beryapti ekan hunajon. Chiqmayapsiz, odam. Chiqmayapsiz. O'zi aytsa chiqarishi mumkin. Agar chiqarib qo'yib bo'yi ham mana shu bir donchiroq chiqadi. Navbatdagi hunajonimiz 6 million bo'lib aytilyapti. Hunajonga yoshlari 1 yosh atrofida chiqadi. 1 yoshdan keyinga o'xshayapti. 53 bozor pul beryapti ekan bu hunajonga. Bo'ylari birdan oshiroq chiqsa kerak. 5 million 300gacha bozor pul beryapti ekan bu hunajon. 6 million bo'lib aytilyapti. $99'li. 521. 521. 17. 99. Yana bor, ha? Ha, yana bor. Baxtliyat. Yana qiziqqanlar aloqaga chiqasizlar. Hozirgi nomerga aloqaga chiq. Navbatdagi xunajonlarimiz. 4,5 milliondan bo'lib aytilyapti bu xunajonlarga. 38, 39, kichinasi 3,5. Shunaqa bozor. Bozor pul beryapti ekan bularga. Ularni yoshlari endi 5 oylik o'n harakatlari 7 oylik atrofidagi shunaqa hunajonlar. Bo'ylari ham uni o'chasiniki 1 metr chiqib qolsa kerak. 1 metrga yaqin ekan. Qolganiki ikkalasi. Mana shuni o'cha ekan. Qolgan ikkalasi o'choroq. Pakanaroq ekan qolgan ikkalasi.
39 shunga qolgan, 38 dan 3.5. Bozor pul beryapti. Navbatdagi o'nanchilarimiz 2.5 milliondan boqaytilyapti. Mana egam aka, mutoqalardan aka mana. 2.5 milliondan boqaytilyapti. Davron 23 dan. Millat tashlashib ketsa, 23 dan bozor pul beryapti ularga. 2.300 dan bozor pul beryapti. 2.300 dediz ha? Ha, manisi. Manisi 2.5. Bozor beryapti yani. Ha, 2.5. 2.5 bular, yana unga 23 beryapti. 3 dan bo'g'atilyapti ekan. Nima san 3 dan bo'g'atilyapti. O'rtadagi 2.5 aytilyapti ekan, qolgan ikkala chekadagi 3 dan aytilyapti ekan. Ash kattalariga 2.5 dan bozor beryapti ekan, kichinaga 2.300 bozor pul beryapti. Ularda endi yoshlari 4 oylik yotoqga o'xshayapti. Bo'ylari ham 75 atrofida chiqadi. Voy, pulni topdim degan. Navbatdagi o'nanchilarimiz, ular ham 3 milliondan bo'g'atilyapti ekan bularga. Ularni ham boshlashni 4 oylik. 4 oylik atrofida o'nanchilar. 2.5 dan endi bozor pul beryapti deyapti ular. Kichinaga qancha berdi? 24. 2 million 400 kichinasiga berdi, ularga 2.5 dan beryapti. ...97'li... ...583... ...582... ...52... ...95... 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 ...2.800.000 gecə bozar pul veriyordu ki, bu xana üçün deyil. Bu ilə ələş 75 atıqda çıxın. ...75 atıqda çıxın bu ilə. 2.800.000 bozar pul veriyordu. Nəbətdə yəxun əcənimiz. Ola, sementali o'xshaydi deyman. Olachalardan 2.800.000 bo'g'aytilyapti. Bo'pti. 2.200.000 gacha bozor pul beryapti ekan bu xonajiga. Yo'q, yoshlari 2 oylik atrofida chiqadi. Bo'yi ham 60 65 atrofida chiqadi. Ayni vaqtda 2 Zohid. 2.200.000 gacha bozor pul beryapti. Navbatdagi mollar, bular sotilmagan mana edilar. Bunisi 33, ollasi 33. Bular nechadan dedi, chekalasini? Necha pul? 32, bolasini 3 ga bermadik. O'rtadagi 32, mun chekadagi 30. 30, 3 millionga bozor. Pul beribdi, sotilmayapti, keyin qaytib ketyapti mana. Sotilmagan mana edilardan. 32, 30. Sotilmadi tashakkurlardan mana. Ular yoshlari 6 oylik atrofida chiqadi. Bo'ylari 85, 90, 85 atrofida chiqadi. Akim bol urushmasmi nima qilib? 93-lik. 417. 417. 1452. 1452. Bu dehqonchilikmi? Ha, dehqonchilik. Boshqa bo'lmaydi? Bo'lib qolishi mumkin. Bo'lib. Ha, qo'polish mumkin ekan. Bozordan qaytarib ketishyapti. Ozgina nomerga aloqa qilasizlar. Dehqonlardan so'raganlar bor edi. O'rnashdilar. Bozorimizni ham tugatib oldik. Keyingi videomiz olisi sotilganlar bo'ladi. Sotilganlarida. Ko'rsatamiz olisi. Keyingi videogacha deb qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videogacha. Sizlarga ham katta rahmat.